sistema borligi uchun hisobda pul bo'lmasa ham nol qilaman shu yerda, chiqaraman, pulimni solamanda yana million dollar olib chiqib ketaman. Mana sizlarga biznes. Shunaqa biznes qilaman desalaring, biz o'qishimiz kerak. Oson emas. Oson emas, lekin qiynammasda qilaman degan odamga. Qiynammasda nechtasi qilyapti mana shunaqa biznesni? Prosta qilib tashlayapti. Mana akam oshxona sohasida. Aka, siz bilan men tengi bo'lar bilasizmi? Nechta set qilib tashladi bir pasda? Aka 10 ta set qilib tashladi. O'zbek bolalar aka Rossiyada set qilib tashladi. Chayxona deb. Aka taniyman-man shu bolalarga, mana shunda ishlayapti. Mana ish qilyapti. Demek biz moddiy bo'lmagan aktivni rivojlantiramiz. Birinchi zo'r aktiv bu sizlar o'zlaring. Kalla, sistemalashtirib tashlayveramiz, ko'payadi aktivimiz.